assalomu alaykum barcha barchaga, qumrimizga Abdumahobovna ustozjon, sizga assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha adminlarimizga assalomu alaykum. Mening jondan aziz kursdoshlarimga, hammalaringizga omad, muvaffaqiyat tilayman. Menda judayam ajoyib o'zgarishlar bo'lmoqda. Men insonlarga nisbatan mehrli bo'lyapman. Men o'z mulkchiligimni koinotdan tortib olayapman. Men hayotimga jalb qilishni istagan narsalarni jalb qila olaman. Kun oqimini sezyapman. Kayfiyatlarim yaxshi. Allohga shukr.